Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, Qo'llashev, imtihonga tayyorlanib keldingizmi ish qilib? Ha, tayyorlandim. Qo'ldosh, sizni unchalik qiynamaymiz. Mana oldingizda xaltacha. Uning ichida esa inson organlari joylashgan. Qo'lingizni sumkaga tiqib, shakliga qarab nimaligini aytasiz. Ammo ichiga qarash yo'q. Qani boshlang. Yurak. To'g'ri. To'g'ri, yurak bor. Keyingisichi? Jigar. Bu ham to'g'ri, jigar ham bor. Jigar ham bor. Keyingisi. Kolbasa. Qo'ldoshev, siz tibbiyot oliygoh talabasisiz. Iltimos qilaman, tibbiyot tilida gapiring. Rostdan kolbasa. Menga qarang, Qo'ldoshev. Nima ustimizdan kulyapsizmi? Maynavozchilik qilmang. Ya, Albert aka, o'zingizni bosing. Qo'llashev, oxirgi marta so'rayapmiz. Xaltada nima bor? Kolbasa bor. Yer rostdan. Mana kolbasa dedim-ku. Baxtiyor aka, unda biz kecha nimani zakuska qildik? Mr. Bombastic, bomba fantastic. Con el